Ya assalomu alaykum. Otabek Uz kanalini hurmatli obunachilari va bizni musofir yurtlardan kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva sigir ishqibozlari. Xudo xolasa bugun sizlarga Farg'ona viloyati Toshloq tumani Piyozchilik mahallasidamiz akalar. Qirg'izistondan 8 bosh haqiqiy Qirg'iziston porodi shved sigirlari kelibdi, hurmatlilar. Shularni qo'ldan kelgancha narxlarni ko'rsatib yoritib berishga harakat qilamiz. Videomizni yoqsa like bosib, kanalda mehmonlar albatta obuna bo'linglar. Shunda biz kirgizib borayotgan videolarda har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga ega bo'lasizlar. Bugun 6-may, haftaning dushanba kuni 2024-yil. Hurmatlilar, qani unda kutilmagan holatda videomizni boshlaymiz. Hurmatlilar, sigirlarimiz bolalari ichkarida bo'sh yurtda, shuning uchun rosa baqiryapti akalar. Ovozim pastroq, yaxshi eshitilmay qolishi mumkin. Kamchiliklar bo'lsa, ma'zur tutasizlar. Hurmatlilar, qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Mana akalar. Toza Qirg'iziston paroda? Qayerdan keldi? Qayerdan keldi Qirg'izistondan? Qirg'izistondan keldi. Qayerdan deymanda? O'zgandan. Ha. O'zgan shahridan. Hurmatlilar, mana baldalar hammasi joyida ekan. Hurmatlilar. 8 bosh. Yelenlarni ham ko'rsatingda. Jonavorlar juda yuvosh. Hozir hurmatlilar. Ey, kela bemalol. Qarang, yuvoshligini jonavorlari. Shu degan bu hammasi yangi tuqqanmi? Yo'q, yangi tuqqan. Bu yerda bir oylik, 20 kunlik, 10 kunlik bolalar. Hozir bitta bolasi bor. Qo'ldan kelgancha yelinlarni, to'sqalarni butunligini sog'ib ko'raman. Hurmatlilar, videomizni oxirigacha ko'rishni tavsiya qilamiz. Mana u baqirib, baqirib ovozni yubordi, bolasini olib chiqib qo'ydi. Bo'sh yurtga. Mashina motoramizmi? Mashina ikkinchi tug'ishi. Ikkinchi tug'ishi. Bolasi nima? Bolasi 10-chi. 10-chincha. Bo'ldi, bitta-bitta qilib ko'rsatamiz. Mashina boshlaydimi undan keyin? Bular olib kirib beraylik, bolalar o'rniyam marab oldi. Hurmatli obunachilar, tashqariga ko'chaga olib chiqdik. Ichkarida baqirib, ovozga qo'shishmadi. Mana yeyishlarni ko'ringlar. Mana shu birinchi sigirimiz-a. Birinchi sigirimiz. Bolasi 10-chi. Bolasi 10-chi, ikkinchi tug'ish hurmatli akalar. Mana. Ikkinchi tug'ish. Bolasi necha kunlik shunda aka? Bolasi 10 kunlik. Shu atrofida. Ha. 10 kundan o'tib qoldi hurmatli akalar. Yetilinchi faqat sigirdi. Oyoq qo'lini ko'raylik, bo'yini aytamiz. Ikkita jonivor. Mana hurmatli akalar, oyoq qo'lini ko'ringlar. Bo'yi 1.25 shunaqa akalar. Ha, 1.25 ozgina balandroq mana. Yana toza shved ekan jonivor. Shodaga? Sutini sinab oldingizmi yo endimi? Sutini endi charchoqlari chiqyapti, ko'rasizmi? Endi sinaladi. Bitta soat, endi sinaladi. Necha litrga berasiz? Xudo xolasa 8 litr, 10 litr beraveradi boqishga qarab. Endi yebich, endi yebichyapti. Hurmatli akalar, sigiramiz kelib charchoqga endi chiqyapti ekan. Ha. 2 mahal endi sog'ibdi-da endi. Sutini 8 ta 10 taga beraveramiz deyapti. Xudo xolasa endi bag'i yebishga bo'ldi mana. Yuvoshligi mana. Keling, mana. Tek jonivor. Bolasini yemizing birinchi. Yuvoshligi o'ta yuvosh. Bo'lsa to'g'ringda. Qortoni. Mana hurmatli akalar, shu emas, xudo xolasa. Robat, yuvosh bo'ladi-ku. To'rali sotkasi butun, ha? Kameradan cho'chiyapti men yursam. Xo'p, ketsa, anaqa qilsa, sizga javob beramiz. Yuvosh. Aybi bo'lsa? Xo'p, ikkinchi sigirimizni ko'rsatamiz, hurmatli akalar, mana. Buni bolasi novoz ekan. Bolasi novoz. Bolasi ancha katta bo'lib qoldi, yo'q, dadil. Buni nechinchisi aka? Buni bolasi 3-chisi. 3-chi bolasi. Yetilinchi aka sigirda yo'q. Mana akalar. Oyoq qo'lini ko'ringlar. Bo'yi hozirgi sigirimiz bilan pashti bir xil, 1.25 zog'da keladi. 3-chi tug'ish bolasi bu qacha, bolasi katta u qoldi. Buroyli bo'lib qoldi bolasi. Ha, buroyli bo'lib qoldi mana. Ovozcha shved. Buni sutini nechtaga beramiz aka? Buni ham sutga shunaqa. 8 10 atrofida. Eng chachalar chiqib, endi boqishiga bog'liq odam. Shu emas-a? Kelinchi. Mana. Mana akalar yuvosh ekan. Shu emas. Bolasi emaman deyapti. Bo'ldi, shuradaga turavering. Xo'p, endi shuradaga yakka-yakka narxini ayting. Keyin xolasa narxi ham arzon. O'zi aytdi, o'zi ishdi, olib kelishdi o'zicha.
Osan bas. Doğalasa 7.5 milyondan ki qibiramiz ikkovini. Jupiga. Jupiga 17.5 milyondan kim bu? 17.5 milyondan qibiramiz doğalasa. Bitta hayron qilar. Xo'p, hurmatli akalar, 17 million 500 dan kami bor ekan. 1200 bor ekan. Yakka-yakka olsa-chi aka, unda qana bular? Yakka-yakka olsa telefon qilish bo'lsa kelishamiz. Ha, kelishlar-da. Dastavkasi qanaqa qilib berasiz? Dastavkalarni qilib beramiz, lubo joyda. O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha qilib berasiz-a? Hurmatli akalar, dastavkasini O'zbekiston bo'yicha qilib berasiz. 17 million 500 dan kami bor. Uni bolasi novoscha, uni bolasi 16-da yangi tuqqan. Tanlamaymiz jonivorni. Kelasini ham to'ni bir xil ekan jonivor ekan. Aka, qarang, svet. Toting bey aka u. Bo'ldi, olib ko'ringlar, aka. Keyingi sigirlarimizni olib chiqamiz endi, aka. Ha, sigirimizni dog'ozda ko'rsatdik. Ko'ring. Sigirni toting bolasi o'zi yuradi. Yur. Olib ko'ringlar, aka, sizlarni ichkari. Yur. Shvetlarni hurmatli akalar, ishtahalari temir yuvoshligi o'ta zo'r bo'ladi tabori. Suti jaz zo'r ko'p bermaydi, lekin bolani zo'r beradi jonivor. Ketdim. Xo'p, hurmatli akalar, 3-chi va 4-chi sigirlarimiz mana. Ikkita-ikkita olib chiqyapmiz. Endi videomiz cho'zilib ketmasin, zerikarli bo'lmasin deyapmiz akalar. Shuning uchun mana. Shu jonivor. Yetilinchi mashina ana yoqqa. Bu tomonga yetiling chap qo'lga. Yur. Buni ham bolasi 10-chimi, 10-chinigina, 10-chin ekan, yangi tug'ibdi, hurmatli akalar mana. Yaxshi, bir hafta 10 kunlik. Bir hafta 10 kunlik yaqin. Sut olmoq, xudo xolasa. Nechinchi bolasi aka? Bu 2-chi bolasi. 2-chi bolasi. Mana akalar, tutamlarni ko'ringlarchi. Kelinchi jonivor, baldagini ko'rsatib ber. Mana aka. Ko'rinib turibdi. Ikkinchi tug'ish, bolasi 16-chi 10 kunlik atrofida. Sutini nechta shodagi? Bu ham shunaqa. 8-ta 10-ta. Ha, 8-ta 10-ta. Juda quyuq qaymoqli sut ekan. Ha, shvetlar o'zi shunaqa bo'ladi, qaymoqli bo'ladi. Bitta olib yeb, sog'ib ichsa ishqozib olib. 8-ta 10-ta hurmatli akalar shunaqa turadi, sut beryapti ekan. Xo'p. Narxini aytib ketaylik aka. Bitta tush o'lini tekshiring kelinchi. Botinka olasizmi? Tek tek tek. Tek jonivor mana. Mana hurmatli akalar, oyoq ko'tarib qo'ygan yo'q. To'ralasi o'zgasi butun, ha? Ha, to'ralasi ishlaydi. Bo'ldi. Shodagi narxini ayting endi yakka o'ziga. 17 million qilib beramiz buni. 17 million kami bor. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab. Dastavkasi O'zbekiston. Hurmatli akalar, dastavkasi O'zbekiston bo'ylab 17 million so'm kami bor. 8-ta 10-ta sutga. Xo'p, endi mana bu 4-chi tug'ish, 4-chi sigirmi, 4-chi tug'ish. 3-chi tug'ishmi bu? Ha, bu ham sutda xudo xolasa. 3-chi tug'ish ekan, xudo xolasa. Oho, beradi xudo xolasa. Paket qarang, paket aka. Bolasi nima buni? Bolasi xunajin. Bolasi xunajincha. Bu sigirimiz ham hurmatli akalar, yangi tug'ibdi. Ha, bu ham. Sutni ishlatdingiz? U 10-12 ta xudo xolasa. 10-12 ta beraveradi. 10-12 ta beraveradi. Bo'yi 1.30. Shunaqa 1.30 ga yaqin-da akalar. 1.25 dan baland lekin. Sog'inch aka, bolasini tortib turing. Mana bu sutini qarang, yelini ham qarang. Qarang, yelini. Qo'lam to'latdi. Qarang. Nimada akalar, sizlar bitta ekan joyida mana. Bo'ldi, qarang, turavering. Buni narxi nechi pul aka? Bu ham narxi 17 millionga qilib beramiz. 17 million O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor. Ikkovini olishsa, xudo xolasa, aytgan narximizdan chipga o'tib beramiz. Nechi pul endi? Ikkovini juplab olaman desa aka? Telefon qilishsa kelishaveramiz. Juplab olaman desa. Telefon nomini shu yerda aytib oling. 91lik. 91lik. 129. 129. 2211. 2211. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli akalar, yeb ichi, oyoq qo'liga, sog'ligiga garantiya berasiz. Yanayta beramiz. Suti endi? Sutini endi boqishsa yana qo'shilaveradi. Qo'shilaveradi. Buncha beradi. Borib buncha bermasa keyin unaqa bo'lib qoladi. Hajolatsiz bo'lib qoladi. Chunki bolalar ishtirok etmayapti-da. Endi o'ziga kelyapti. Ko'ribsizlar. Sigirlarda hurmatli akalar chaqsoq bor ekan. Nechi kun bo'ldi dedingiz? 4 kunmi? Bo'ldi. 4 kun, ha. 4 kun bo'ldi hurmatli akalar.
Bu lap kir öyle. Lap kir öyle. Hadi. Yürü canım. Bana bu yiyemende yuvası bana canım. Navbatdagi sigirlarimizni olib chiqyapmiz, hurmatdagilar. Endi videoni ko'rgandan keyin telefon qilib sonini mana bu sigir deyishlarim uchun 5-chi sigirimiz mana bu akalar. Mana 6-chi sigirimiz mana bu. Bu 6 ekan, bu 10. Bu 6 ekan. Yo, videoda u o'zlari nomer qo'yib qo'yishgan, men adashmasdim deb turibman, videoda deyapman. Mana akalar. Sigir sutini qilgan ekan, jamoa yeyish. Bu bolasi uni o'zining ekan aka-da mana. Yo'q. Yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi. Mana uni ko'tatamiz birinchi oq sigirimizni. Bolasi uni o'zining ekan, nechinchi tug'ish shuradiga bu? 3-chi tug'ishi. 3-chi tug'ishi. Bolasi u ham shu 10 kunlik bo'lsa kerak. Ha, shunaqa 10 kunlik. Uni o'zincha 10 kunlik atrofidagilar. Mana. Katta mol xudo xolasi. 30 dan baland ekanlar bu sigirimiz, bo'yi. Ey, mana bu 30 dan baland. Sutini ichsak hozirga bir sovib ko'rsatingchi, shu tushmasligini. Ha, xudo xolasi. 15 taga olib borsa kerak deyapti. 15 taga. Bolasini qo'yib yuboringchi. Yo, hali oq deyshatda, men o'sha Rostonni bo'lim, o'shadan kelgan. Ha, mana o'zi. Tangvasini ko'rsatib qo'ying, orqada yig'ilar. Mana kela. Kechasi tamlar joyda turibdi. Sog'inch aka, cho'lligini ko'raylikchi. Mana hurmat akalar, ayoqni to'g'ri qo'ygan yo'q. Bular juda yuvosh mol. Shu yilini ishlaydi. Butun ha? Ha, butun. Bu sut ko'proq mo'lda. Nechtaga berasak endi buni? Bo'lsa boqib uni qilsa bu ham 15 ta bo'ladi xolos. 15 tagacha yaqin, ha? O'ntadan ko'proq. Darigilardan chi sutdorroq. Ha, 12 tadan ko'proq berar shekilli. Idishni qayerda ekan, katta o'zi aytib turdi mana. Chichi yetalinch aka, sigir oyoq qo'lini ko'raylik, bu tomonga. Mana kelar ko'ringlar sigirni. Shuradagi narxi nechib? Yopib turib. 8 million kami bormi? 8 million? Bu necha qimmat edi o'zi? Ha, telefon qilishingizni kelishtirib beramiz. Dastavkasi shu O'zbekiston bo'ylab. Ha, dastavkasi O'zbekiston. 18 million so'm, hurmatli egalar. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab ekan. Shu yaqin atrofda bo'ladigan bo'lsa, ancha tushib berasan-ku, to'g'rimi? Tushib beramiz. Mana kela. To xolisa 15 taga yaqin tushib beradi, deyapti. Bu 12 tadan ko'p beradi mana sigirim, hurmatli egalar. Ebisi aya qo'li ham yo'q joyda ekan. Siz narxlarni bilasiz, boshqa qilasiz. Sol xashaki mollarni ham 15-16 sotishyapti-da, bu xashaki mol emas-da. Toza qo'lli. Bo'yi hurmatli akalar 1.35. Bolasi ham lekin ko'chat degan jonivor, shved qaraylarmi? Uni ochuncha. Farq qilib boqib, yaxshilab sigir qo'ysangiz bo'ladi mana jonivor. Xo'p, navbatdagi sigirimiz hurmatli akalar, mana. Jonivor, yemishlarni qarang. Uni bolasi bu qoch ekan-a? Mana. Ikkiga chiqsa yana ham ko'payadi. Novos ekan akalar, shved. Nechinchi bolasi aka bu? Bu 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Mana kela. Oqtim shu oq quloq shved. Sutini ichdi aka buni? Men ham sutda o'sha 8 litr. 8 litr. Atrofida. 10 ta yo boradi, yaxshi bo'l. Mana kela. Ko'kka chiqqan yo'q-da. Ko'lichi. Ko'kka chiqsa atrofda supirayotgan. Sog'inchi? Ko'kka chiqsa boradi. Bolasini olib kelinchi bir. Qurib yotibdi. O'ng tomondan boring. U tepmasa, bu bo'lmasa, qaytib beraveradi. Tepi bu bo'lsa. Prosta o'z tashqarida begona sabayapti. Buni narxi necha pul shunadaga? Bolasi novos ekanmi? Xudo xolasi, bolasi novos. 17 millionga qilib beramiz. 17 millisdan kami bor. Kami bor. 17 millisdan kami bor. Hurmatdagilar, 3-chi tug'ish bolasi qancha endi bu? Necha kunlik aka? Bir oylik bo'lib qoldi, xudo xolasi bolasi. Bolasi bir oylikka yaqin bo'lib qopti. 5 millionga bermaydi bolasi ham bozorda. Ich o'tib qopti-da bolasini. Ha, chekka o'tib qo'ydi. Lekin shved, lekin hurmatdagilar tozasi ekan, jonivor qarang.
17 milyon so'm kami bor. Dastarkasi O'zbekiston bo'ylab, hurmatli egalar. Aytilgan narxdan xudo xolasa kami bor. Bemalol telefon qilib savdoni qilaverasizlar. Bo'ldi, olib kiraveramiz ichkariga. Lekin sigilamiz yebishi vaqti zo'r ekan chaqaloq. Bu ham manusiyam kallasini ko'tarmayapti. Yur. Hurmatli akalar, oxirgi 2-ta sigirimizni olib chiqdik. 7-ta sigirimiz bunisi, 8-tasi narigisi. Otabek buni birinchi tug'ishi. Ha, birinchi tug'ishmi bu? Ha, birinchi tug'ishdi, janob. Birinchi tug'ishgan ekan, hurmatli akalar, yosh ekan sigirimiz, jonivor. Bolasi nima ekan bolasi? Bolasi qunajin ekan, akalar, mana. Lekin bolasini ham bor, enasi bilan bir xil beribdi to'nini, jonivor, mana. Haqiqiy zot qo'llanadi degangi. Sutini ishlagan, sotiga. Sutini ham 8 ta 10 ta yo. Boradi. 8 ta 10 ta. Ertalab buni emib qo'yibdi bolasi. Mana hurmatdagilar. Bu ham juda yuvoshmoq. Yebishi ham yo'q joyda, to'g'ri. Yuvoshligiga garantiya beramiz. Sog'ishib sinab olish bo'ladi. Yuvoshligi. Sog'inchi. Qanday ishingiz? Bolasi anchagina tetik ekan lekin hurmatdagina. Tetik jonivor, tetik. Bolasi turmasin. Shuni qarang, sutni ham. Qarang, turadi sizga shuni tun joy degan hurmatdagilar. Qarang, oyoqligini qarang mana. Jonivor. Tot, tot, tot. Narxi necha pul so'radiga? Yurchi. Yurchi. Necha pul endi? 7,5 million bu. 17 yarim million kami bor. 17 million 500 kami bor ekan, hurmatdagilar. Ozgina kami bor. Cho'pbas. Ichi yopishtiringlar shuni. Yo'q, ozgina yo'l qilib beramiz. 17 million deb bo'lmaydimi aka, to'g'ri demaymi? 17 million qilsa, to'g'ri demaymi. O'zi joyda eng qimmat mol shu. Qimmat bo'lgan joydan. Chunki birinchi tug'ishda. Yoshlik hisobiga deng. 17 million 500 kami bor ekan, hurmatdagilar. Bolasi qunojuncha birinchi tug'ish. Sutini Qiymatingizni qo'yib olingmi? 8 ta, 10 ta shuna atrofida beryapti ekan. Dastakasi O'zbekiston bo'ylab akalar. Yaqin atrofda bo'lsa, hurmatli akalar, kelib ko'rib, ustida sog'ib, tushmasligini sinab, bemalol savdo qilib ketaverasizlar akalar. Yaqin atrofda bo'ladigan bo'lsa, narx to'g'risida yana ham yo'lda qilib beriladi akalar. Lekin 7-tasi sigirimiz bunisi bo'lsa, 8-tasi sigirimiz mana bu. Eng arzon molimiz. Darhol bitta ro'zg'ordi. Bemalol tebratadi sut bilan. Etini ham qarang. Nechinchi tug'ish ekan bu? 3-chi tug'ish. 3-chi tug'ish. Bolasi Novvos. Novvos ekan-a? Novvos ekan, hurmatli akalar, mana bolasi. Bolasi bu qacha 3-chi tug'ish. Bu yopasta degan yapalasi 20 ekan, hurmatli akalar. Bu 20. Va ozgina oshiqroq. Bu 23 ga borib bormaydi bo'yi, borib 20 zi. Sut nechta ekan buni aka? Yaxshi, shunaqa 8 ta. 8 ta. 2 ta. Maqa yetadi, bitta savob ko'rsataylik. Tek-tek jonivor. Chiqqan yo'q, ko'cha chiqsa qo'shilaveradi. Sog'inch aka, dur. Tek-tek-tek-tek jonivor. Tek. Tek. Yuvoshligi juda yuvosh. Turli sizgasi butun, ha? Narxi necha pul buni? Arzon deyapsiz, aytingchi. 15 million kami bor buni. 15 million kami bor. Bolasi Novvos akalar, 3-chi tug'ish. Mana Qirg'iziston porvoda akalar. Olib ketib, o'sha kelmasligiga garantiya beraman. Kechi. Baldalarni ko'rsatib ber. Tekto jonivor, mana akalar, hamqonlari ham. Pijatlar. Mana akalar. 15 million so'm kami bor ekan, hurmatli akalar. Bu sigirimiz bor-u, bolasi Novvos ekan, sog'imasdan 3 oy turib tek qo'ysangiz bo'lmi, bola dahshat bo'ladi lekin. 15 million so'm kam bor, dastavkasi O'zbekiston bo'ylab. Telefon nomer 129 22 11. 91lik 129 22 11. 22 11. Telegram, WhatsApp bor-a? Bor, bor.
Telegram, WhatsApp bor, hurmat akalar. Bemalol aloqaga chiqurasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Tashloq tumani, Piyozchilik mahallasidamiz akalar. Devo tekstilda oldi yasiz. Devo tekstilda oldi. Mujjal Devo tekstilda to'g'rimi? Devo tekstil mujjal.